Poytaxt Azizda hamma joylari juda ham aziz, lekin bir joyi bor, hamma tan oladigan masjidni yonidan juda ham aziz joylar, do'stlar. 12 sotik joyimiz bugun sotuvga qo'yilgan. Bunaqa imkoniyat, to'g'risini aytish kerak, kamida 3 yilda yoki 4 yilda bir marta qo'yilishi mumkin. Xohlasangiz 3 ta kottej qiling, xohlasangiz 2 ta katta xonadon qiling yoki sauna biznesi zo'r bo'lib qoldi. Samovar bilan sauna qiladigan bo'lsangiz yoki o'zingizga yarasha har xil imkoniyatlaringiz bor, bemalol qilsangiz bo'ladi. Juda ham havasim keldi, to'g'risi. Masjidni ozonini bir eshiting-a. حي على الصلاة. حي على الصلاة. Bu imkoniyat aynan sizga nasib qilishi mumkin, do'stim, yoki sizda imkoniyat bo'lmasa, boshqa do'stlaringizga jo'natib qo'ying. Juda ham havas qildim, o'zim ham olgim kelyapti, lekin hozirgi kunda bu imkoniyat sizga nasib qildi, do'stim. Telegram kanalida lokatsiya va adminning nomerini qoldiraman, aloqaga chiqib. 75 ming dollar baholangan, do'stim, joyga 5 ketadigan joy. Albatta aloqaga chiqib, hozirda o'zida oling, keyin afsuslanmaysiz. Sababi 5 mahal namozga qatnaysiz, undan tashqari bozorlikni ham yengil olib kirib qo'yadigan joyi. Markazda yashash imkoniyatiga bugun egasiz, do'stim. Maksimal tarqatib qo'ying, sizga ham bir kun shunaqa joylardan nasib qilsin.